Barcha-barchaga xayrli oqshom. Demak, Aldama Meni rost gapirtiradigan kurslarda didordamiz va ko'rimli kanalning ko'rimli vaqti Aldama Meni bilan boyitiladi degan umiddamiz. Barchaga xayrli oqshom. Bugungi mehmonimiz qaysidir ma'noda xalq orasida va ijodkorlar orasida anchagina urushqoq va o'sha nima deydi, muammoli vaziyatlarni keltirib chiqarish bilan shon-shuhrat qozongan Sanjar Shodiyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ja, unaqa janjal muomila keltiradigan burchli emasman-ku. Lekin urushib turasiz. Ha, urushib turasiz. Lubo odam baribir sizni shaxsiy gap deysa, kim bilan gap bo'lsa, baribir o'zingizni shaxsni xafa qilib qo'ymaysiz-ku. Aha, lekin o'sha qaysidir ma'noda biz san'atkorlar bilan gaplashganimizda yoki tanishlaringiz bilan gaplashganimizda 10 ta odamni 7 tasi bilan urushgansiz-ku ba'zan. Rostdan. Aha. Bo'lmagan. Asos bormi shunga? Bor. Bormi? Bor. Sifat qilib beraydi. Qana asos? Kim bilan? Yo'q, bunisi bor bizda. Kim bilan urushganman? Xolasiz videolarni ham qo'yib berishingiz mumkin. Urushmaganmisiz? Urushganman, lekin sizlarda sifat yo'q. Yo'q, bizda ham bor, xavotir olmang. Endi urushib bo'lib turgan, lekin 7 tadan 10 tadan 7 tasi emas, endi bir-bir bo'lgan bo'lishi mumkin-da. Tayyormisiz? Tayyorman. Sizchi tayyormisiz? Ko'plab rejissyorlar bilan hamkorlikda bo'lgansiz. Xo'p. Va bir rejissyor borki, sizni qator filmlarida o'ynatib, aynan haqingizni bermagan. U rejissyor haqida bir qator savollar berilgan avvalgi dasturlarimizda ham. Lekin mish-mishmi, haqiqatmi bilmadik, lekin haqiqatga asoslangan savol bo'lganligi uchun buni berishga majbur bo'ldik. Qator filmlarda tekinga, ya'ni aldab sizni, pulini beraman, beraman deb suratga tushirib olgan o'sha mashhur rejissyor kim? Eshitamizmi? Bo'lgan bo'lsa shunaqasi, ko'p bo'lgan sizda. Bunaqasi ko'p bo'lgan. Ja, osilib o'sha pulni bermadi deb och qarab qolgan odam emasman-da. Men endi bu holat ko'proq men hamma biladi. Janjal, tortish, boshqasi. Hamma pulim bo'lganda. Hozir yuz xotir qilmasdan aytasiz. Ayta olaman bemalol. Lekin shart bajarasizmi hozir? Yo, shart bajarasiz. Yo'q, bemalol. Said Muxtorov. Kim? Said aka Muxtorov. Oh, brat. Nima bo'lgan? Tushib, mana misol uchun Shabona filmda o'ynaganmiz. O'ynagandan keyin ana pul, mana pul, pul bo'lmadi. Bilasanki, janjal bu, janjal oxiri janjalga borib uyda rasa bir tortishib qolganmiz keyin. Hozirgi kunda shunaqa bo'lib qoldiki, Said akada sehr bor-da. Bermaydi emas, bermaslikka o'rgatadi. Keyin o'zi borgandan keyin tayyor bo'lib olasan. Pulingni ololmaslikka tayyor bo'lib borib, o'zi xafa ham bo'lmaydi odam keyin o'zi. O'zi qanchaga kelishgansiz? O'sha Shabona paytida 700 dollarmidi? Shuna kelishdik erta, endi payt menga pul zarur payti. Qanaqa qilgan paytimiz kelishma, lekin bugun buza u bilinmay ketgan narsa. Yana boshqalar ham bor endi. Kim o'sha hayotingizda yana shunaqa rejissyorlar bo'lgan? Yana kimlar bor? Yo, rejissyorlar bo'lgan. Endi ularni aytish shart emas. Ularni sababi shu darajada mashhur emaski, uni aytsam ham hech kim tanimaydi hozir. Kino olamiz, mamlak qilamiz. Bir odamlar aytaman, kino olamiz Misrda dedi. Aha. Bordik, kino oldik, boshqa qildik, kinomiz chala puli berilgan. Buyog'i yo'q. Akam ham umrlarida birinchi marta kino olayotgan ekanlar. 10 kunmi 20 kun Xorazmda yotib, puldan daragi yo'q, oxir ovqatni o'zimiz topishga harakat qilyapmiz, yashash uchun kurash. Kim aytdim, buni Misrda demaslik kerak edi-da. Musrda deyish kerak edi. Bejiz yuqorida ta'riflarni anchagina urushqoqsiz deb boshlamadim. To'ylarda shaningizga munosib yoki nomunosib bo'lgan fikrlarni eshitib qolsangiz, urush janjal bilan tugatasiz voqelikni. Butulka. Butulka. Shu darajada ko'pligida qaysiligini eslamayman. Eslamayman. Mana boya aytdim, 10 tadan 7 tasi bilan urushgansiz deb. Bekorga aytmadim. Xo'sh, Sanjar Shodiyev urushib, yuz ko'rmas bo'lib ketgan O'zbekiston ahli yaxshigina tanigan 5 ta ijodkor kim? Eshitamizmi? Men urushib, hozir gaplashmay ketgan. Gaplashmay ketgansiz. Men urushsam ham, xo'p, gaplashadiganingiz bo'lsa ham. Kim va qanaqa urushgansiz aytib berishingiz kerak bo'ladi.
Sharob bilan tortishib urishganman, hatto yarashgan o'rtog'im men, u har haftada kelishmaydi gap bilan. Xo'p, Sharob Muqimov. Siz bilasizmi shuni o'z? Bilmasam savol bermayman Sanjar aka. Keltirib beringchi. Yo'q, men keltirib bermayman. Men ismi og'zim bilan kimidir ismini tilga olmayman. Men faqatgina kelgan qahramonni mehmondan bilishim kerak. Agarda ertaga u janjal ko'tarib sudga bersa ham, sizni bersin, men emas. Endi tamom bordi. Men bitta san'atkorda aytsam, uni ham o'zining muxlisi fan klubi bordi. Xo'p. Ular ham xafa bo'ladi, nima kelsan yomon deding. Lekin hech qaysi odam o'zini nohaqligini, men nohaqman demaydi-ku. O'z tomoniga obro'ni og'dirib, birovni mamlaqa bo'lgan deyish mumkin, to'g'rimi? Xo'p, eshitamiz kim? Yoki shart bajarasiz? Jo'rabek. Nimaga urushgansiz Jo'rabek bilan? Uylanganimda to'pat Jo'rabek bo'lgan paytda to'yimga boraman deb to'yimga bormaganim. Aha. Yolg'ondan to'yda men uyqu kasal bo'lib qoldim, u qanaqa bo'lgan Jo'rabek. Xo'p. Keyin yana biz ikkalam o'tamizda tortish bo'lib narsa qilgan juda ham ko'p san'atkorlar bor. Endi bir-birimizni tushunmovchilik evazida asosan ko'pchilikda to'yda bir navbat talashib qolgan paytda misol uchun ertaroq tushgan Afruz guruhi bilan Afruz guruhi. Chunki to'yxonaga borib qolayman, Afruz guruhi mendan oldin kelib kutib turgan. Men kiyovda otasi chaqirib, meni muxlisim ekan. Bular bu yerda kutib turgan bo'lsa, ularni ham 3 ta 4 ta birov bo'lgan. Men buni bilganim yo'q, kiyovda otasi bu yerdan olib kelib navbat beryapti. Aka, navbatni unaqa hurmatsizlik qilmaydi, bu tortishish bo'lgan. Undan keyin yana sal dilxiralik tushunmovchilik bo'lgani Oybek Mirzabek Xolmetov o'g'illari Oybek Xolmetov bilan. Xo'p. Yana bitta qoldimi? Bitta qoldi. Lekin biz xalq tanigan degandik, lekin ishoning bitta xalq tanigan chiqmayaptimi? Chiqmayapti. Sanjar aka, gap qisqa qilamiz. Menimcha shart bajarish kerak. Yo, bitta bo'lsa mayli. Shart bajarish kerak. Qabul davay sen. Ko'ramanki, almassa bo'ladi. Yo'q. Bo'lmaydi. Mabodo bo'lmaydigan bo'lsa aytishim mumkin bo'ladi. Ha, mashhurlardan 5 tasini sanab berishingiz kerak, urushgan. Endi bitta ham mashhur yo'q o'zi. Bor, kam. Nechta mashhur kerak hozir? 5 ta xalq tanigan va siz haqiqatdan da urushganlaringiz kerak. Milgipsim bilan tortishib qolgan. Yo'q. Ketdik. Shart bajaramiz. Aravani quruq olib qochaymiz. Olqishlab turamiz. Siz bilgan va siz qo'rqgan, siz anchagina vahimaga tushadigan jonivor bor. Yo'q-a? Oching. 1 2 3 Vay. Qo'rqmaysiz, to'g'rimi? Yo'q-a, nima qo'rqmayman ilon. Azar chaqsa zo'rtuvi kanalni o'zingizlar bilasizmi? Podstava dedim, buni nima dedi? Boshlaymiz. Yo'q. Prosta zaharli mo'zi bu? Zaharli. Vah! Oh! Soli, soli! Oh! Hey, nima? Mana! Ye qoching! Yo'q, ana qilmang-da, odam. Sanjar aka. Vah, malades! Vah! Qo'yin. Yuragingizga qo'yin aka. Ha, oldingmi shu? Hoppa! Oldingizmi? Oldim. Olqishlab qo'yamiz. Sanjar Shodiyev. Bir aktrisa bor. Sizni kinolaringizda o'ynagan, o'ynamagan bilmaymiz. Lekin anchagina sizga shantaj qilgan, ya'ni qo'rqitmoqchi bo'lgan, sudlashishgacha borgan o'sha aktrisa kim? Eshitamizmi? Sudlashgacha? Aha. Sudga bermoqchi bo'lgan sizni, qo'rqitmoqchi bo'lgan, shantaj qilgan. Bor unaqasi. O'g'il bola aktrisa? O'g'il bola aktrisa ham bo'ladi. Yaxshi. Qiz bola aktyor. Qiz bola aktyor. Kim? Sizlar. Agar aytgisi kelmayotgan bo'lsa, shart bajarishingiz mumkin yana. Rangizdan sal oqardi lekin. Oqargan yo'q, kim ekan u? O'zingiz yaxshi bilasiz. Topolmadim. Yana shart bajaramiz. Nima qilamiz bo'lsa? Hozir ilondan da vahimali narsa bor o'tdi. Balki aytarsiz. Yo'q, farqi yo'q, peshonani ko'ramiz. Yana shart.
Menimcha o'zi qaytishimiz hojati yo'q. Shu yerda savolni beraman, shartni bajarasiz ketamiz. Oching. 1 2 3 Voy. Voy, nima edi u yog'i? Voy, buni dedim-da. Nima bu? Ichki emar shekilmi? Ichki emar. Lekin buni olishimga ko'zim yetmayapti-yu. Yetmayaptimi? Yo, to'tdi. Hoppa. Ha, nima? Ikkinchisi ham. Qo'rqmaysiz menimcha? Anchagina. Olamaz. Yo, sekiradi. Yo. Qayrlam deyman de bo'zi. Buni qatib qo'yib qo'ysam bo'lmaydi mana. Yo'qchi. Sanjar Shodiyev. Bilamiz, yaxshigina shoir hamsiz. Umringizni bir tasvirlagan she'rlaringiz bo'lsa, eshitsak bo'ladi. Bormi shunaqasi? Men o'sha aktyorman. O'sha gunohkor. Sahnada tug'ilib o'limin kutgan. Mingta xurliqoga sevishin aytib, mingta xurliqoni qarg'ish tutgan. Yig'layman shaharda o'tkuvchi yo'q. Faqat ko'z yoshlariga to'ladi xonam. Qishloqqa qaytdi yig'laydi xargal, tushlarimga kirib xokisor onam. Kechirgin onajon qayta olmayman, qolaman deb va'da berdim kimlarga. Men o'sha aktyor, o'sha gunohkor, kulchangni almashgan oyimchalarga. Hayot bu teatr, hayot bu kino. Har kun rol o'ynaymiz takror va takror. Onajon bu dunyoda har bitta odam o'zi bilmasa-da yaxshi aktyor. Men o'sha aktyorman, o'sha gunohkor. Kimnidir azoblab o'zim quvonayman. Ey Xudo, ertaga yoningga borsam farishta rolini qanday o'ynayman? O'zingizni gunohlaringizni ham tan olganingiz mardlik Sanjar aka aslida. Rahmat. Aynan gunohlaringizni oshkor qiladigan yana savollarimiz bor, xavotir olmang. Biz davom etamiz. Olqishlab qo'yamiz. Rahmat. Qiziqchilar orasida ham gap so'zingiz kelishmaydigan va urushib qolganlaringiz yetarli. Men birini misol qilib keltiraman. Bitta to'yga borgansiz va sizni e'lon qilishda bir qiziqchi juda ham nafsoniyatingizga qattiq tegan. Da, shu Navoiy viloyatida o'zimizda shu akamiz, ustoz endi Sohib aka bilan sal tushunmovchilik bo'lib bo'lgan. Qaysi? Sohib aka. Qahqaha. Qahqaha, Sohib aka, xo'p. Shundan keyin biz hozircha yaxshi bo'lib, o'sha balki o'sha urush sabab keyinchalik qalam bo'lib ketgandim, bir-birimizni taniganmiz. Lekin o'sha yerda e'lon qilinganda sal boshqacha ta'rif qilgandami? Keyin o'shanda ham aytganman, Sohib aka, bir savol bersam bo'ladimi? Aka, men biror marta sizni ko'rsatuvga borganmanmi, chiqay sizga deb yalinib. Yo, biror marta sizdan biror yordam so'raganmanmi? Nima tegdi sizga qattiq desam, yo, tushunmovchilik bo'ldi. Balki noto'g'ri tushun bo'ldi deb keyin ancha gap bo'lgan, keyin bir-birimiz bilan qadrdon bo'lib aka-uka bo'lganmiz. Tushunmovchilik bo'ladi to'y-poyda, navbatlashgan paytda. Xo'p, tushunmovchilik bo'lgan yana ikkita ijodkor. Aynan so'z ustalar. Bizga bek qolmayapti, farzandlari bilan sal tushunmagani uchun ustozdan uzr so'rab, ustoz bilan sal xafa bo'lganlar, men borib uzrimni so'ragandan keyin bo'ldi, bo'ldi deb qo'yganlar. Mirzabek qolmaydi. Mirzabek qolmaydi. Xo'p. Yana qiziqchilardan hozircha shu. Shu. Qabul qildik. Hozir kreslolarni to'g'irlab qo'ya, keyingi savolni o'tamiz. Oxirgi savol qoldi. Turib turing Sanjarik. Yozamiz. Ol buni. Ol. Ol buni. Ole. Sanjar aka, o'zi umuman olganda har bir san'atkorni o'sha xush yoqadigan va hurmat qiladigan, ijodini yuksak baholaydigan aktyor aktrisalari bo'ladi. To'g'rimi? Aha. Sizning ijodingizda ham, masalan, shuncha tajribangiz orasida
umuman aktrisalikka, aktyorlikka nomunosiblarni ko'rgansiz. Uchtasini sanab berishingiz kerak. Aktrisalik va aktyorlik maqomiga shunchaki ega, lekin ijodi u qadar yuksak emas. Endi o'sha trenddagi aktyor aktrisalardan, yoshlardan. Savol, men sizga aytaman-da. Aktyor bilan yulduz eta boshqa-boshqada. Yaxshi aktyor bo'lish mumkin, lekin yulduz emas. Aha, omadi kulmagan bo'lishi mumkin. Yo'q, lekin bittasi bor, yaxshi aktyor, u yulduz emas, ha? Ikkinchisi bor, yaxshi aktyor emas, lekin zvezda, yulduz u. O'sha. Uni deb butun zalga odam kiradi. Uni deb esa u yaxshi aktyor emas, u lekin zvezda u. Biz o'shunaqalarni bilmoqchimiz. 3 ta zvezda, lekin yaxshi aktyor, aktrisa emas. Kimlar? Qo'rqasiz, ha? Qo'rqasiz. Qo'rqmayman. Ertaga kinoingizga tushmay qo'yishdan qo'rqasiz. Andisha, hurmat degan narsa bor-da, endi uni. Xafa bo'lmaydi, qaytaga sizning javobingizdan keyin. Mana uchtasini bilasiz, ha? Baxt o'sha. Ayting. Agarda sizning mana shu javobingizdan keyin ular aktyorlik mahorati borasida ishlab ko'rishar. Ayta olmayman. Ayta olmaysiz. Shart bajaramiz. Sababi, shabadimiz. Sababi andisha degan narsa bor. Andisha degan narsa bor-da. Andisha degan narsa. Andisha. Nima chaymi bu qozmizmi o'zim? Qarang, tilim ham kelmayapti-da ular aytishga. Sababi noqulaydi endi baribir ular. Ketdik. Jasorat, matonat. Oxir shu tashbaqa qo'yib qo'ygan bo'lsang-da bo'lardi qo'lim. Tashbaqa bor, katta. O'natib, mana ushlab, bemalol. Nima u? O'zi o'rganib ham qoldi. Qo'lsa turamiz. Sanjar Shodiyev. Ko'rmasdan aytaman ichida shu qurt qumursqa yo'q. Ochamiz. 1. Ehtiyot bo'lib oching. Sakrab qolishi mumkin. 2. Shoshmasdan, shoshmasdan Sanjar aka. 3. Bu bemalol anaqa qilmaydimi deyman? Uyga oching. Qancha qo'lingizga o'natib tashladingiz? Agar dumidan ushlagan bo'lsangiz hech narsa qilmaydi. Lekin uy qo'chi. Shabla qilar, o'tadi hozir o'zini sizga. Ey. U to'g'rilandi u. To'g'ri qo'chi. Ochamiz. Ey. Mehmonlar chiqib kelishyapti. Buni nima qilasiz? Olib o'tib berasiz. Ketdik. Olib o'tib beramiz. Olib turamiz. Tejlikni qarang. Voo. O'ldi. Nima bo'lgan deb sezmay qoldi-da ular? Sezmay qoldi. Shta. O'rganib qoldingiz ancha. Ha, hayvon, hayvonlar shuni. 4 ta, 4 ta bitta qoldi. 5 ta. Olqishlab qo'yamiz. Sanjar Shodiyev. Aldama meni. Bugun xalq orasida bir gap yuradi. Qo'shtirnoq ichidagi atama konfet degan so'z bor. U nimaligini yaxshi bilasiz. Nima u? Konfet nima bilmaysizmi? Yo'q, sizdan so'ragim kelyapti. Yo'q, siz bilmaysizmi? Shu bu nima bolg'a o'xshayapti-da menda o'zi. Yo'q, hech narsa yo'q. Qo'rqayotganingizga shunchaki kulyapman. Siz o'zingizni hayotda zo'r rejissyorman deb o'ylaysiz. Lekin shunaqa zo'r ssenariyda bor ekan rejissyorlar. Ssenariyda bor ekan. Sahnalashtirib qo'ydinglar-da nimandir hozir. U qotildi, bu qotildi, qatimlarda nimadir yuribdi-da hozir. Toshna. E pitlichka deb buni so'rayapti. Aytdim-ku, bor bir narsa dedim-ku. Haqiqatdan ham. Bo'lsa qo'shdi lekin, Sanjar aka. Qayerga bundan qo'lingizni yetkizsangiz, o'sha yerdan qochib yurdi bu. Konfet bilasizmi qanaqa narsa u? Konfet har xil bo'lar ekan-da. So'rib ko'rilmagan, yaxshi konfetlar bo'lar ekan. So'rib olingan konfetlar bo'lar ekan. Kinodagi konfetchi. Kinoda konfetni tushunmaymiz endi o'zini. Konfetni nima u kinoda? Endi sizlar ko'rsatuvlar deysizlar kerak konfet konfet. Bermoqchi bo'lgan savolimiz. Biz sizni konfet sifatida taklif qilmaganmiz. Xo'p. Lekin Sanjar Shodiyev
kinolarda bir qator mana shunday holatlarga yo'l qo'ygan. Qana holatlar? Konfetlarga. Ya'ni nima demoqchisiz? Ochiq aylantirmasang gapiravering. Siz yaxshi bilib turibsiz. Nimani bilib turman? Ochiq aylantirmasang gapiravering gapni. Qanaqa konfet? Siz pul olib kinolaringizda o'ynatmagan konfetlarni kimligini aytishingiz kerak. Nima deganingiz? Pul olib o'ynatmagan gap. Bor-ku sizda. Kim? Isbot bormi? Bor. Kim? Isbot bo'lmasa biz ko'rsatuvimizni. Men konfetchi emasman, 4 ta bolaning qo'lidan pul olib kino oladigan. Mani kinolarimni ko'rgansiz, jigarmandim, 7 ta konfet ko'rganmisizlar bir o'mat kinomda? O'sha ko'rmaganmiz. Ko'rolmaysizlar ham. Chunki pul olib chiqarmaganingizdan keyin konfet bo'lib qolgan. Tushunmadim. Men gado emasman, ko'chadan kimlandir pul olib kino oladigan. Xo'p, kimlar oladi unda? Gadoylar oladi, bor konfetchilar, bilmaysizlar otini. Kim? Asu topa olinglar kimligini. Hozirki topa olinglar kimligini konfetchidan. Tiqilyapti-ku konfetchilar. Xo'sh, siz pul olgan va kinoyingizni ishlatmagan isbot bormi? Mana xo'ja, bilmadim qana ko'rsatuvingiz, sayni ko'rsatuvingiz bunday taqdirini o'ylab, yo bo'lmasa reyting o'ylab, kimnidir gapirib, tupikka tiqib qo'yaman deb o'ylamanglar bu gaplarni. Xo'sh, menga isbot keltirib beringlar. Odam gapirgan gapiga javob yo'qda ham yo'qda ham. Pul olmaganmiz. Olmaganman. Oldinda keltirib bering. Men bir olgan bo'lsa kelib, meni texnikamga bitta yordam qiling, bolam o'ynayman deb suyunib otasi bermagan bo'lsa, men konfetchi emasman. Asabingiz buzishi shart emas. Buzishim shart emas. Odamiga aytish kerak deganda. Men kulib gaplashyapman. Odamiga aytish kerak gap. Kulib gaplashyapman. Kulib gapir odamiga. Bu tuhmat yaxshi narsa emas lekin hozir. Shunday gapirish kerak, odamiga aytish kerak. San karochi shusan shusan deyish kerak, i keltirib berish kerak. Siz xullas pul olgansiz. Kimdan pul olganman? Kimdan odam bor? Xo'la, siz videolarni ham qo'yib berishingiz mumkin. Videogacha qo'yib bering. Keltirib bera olmaysizlar. Men unaqa ish qilmaganman. Qayerdan olgansiz unda pulni? Qayerdan olib syomka qilgansiz? Qancha pulim ko'p. Hamma narsaga pulim ko'p. Yetib ortaq pulim. Sanjar Shodiyev. Kino olishga ham meni aldashingiz mumkin. Konfetchilar aldashingiz mumkin, lekin meni aldamaysiz. Men sizni aldayotgan joyim ham yo'qda, aldanmaganmisiz. Uni sizlar o'zingiz kino olsanglar, ana kimnidir bolasidan olaman deb, chiroyli qizdan 4 so'm pul olib chiqinglar sahnaga. Yo'q, rahmat. Kino olinglar. Sizlar olasizlar. Eb ko'rsanglar, sizlar olasizlar. Men sizlarga o'xshagan unaqa emasman, kompyuter. Qanaqasiz? Men o'zimga yarasha statusim ham, o'zim kinom ham hamma narsam yetadi. Men gado paket kino olmayman hayotda. Hech qachon olmaganman, undan keyin ham olmayman. Aziz teletomoshabinlar, agarda bizga kelgan ma'lumotlarga qaraganda 3-4 ta odam Sanjar Shodiyevga pul berib, kinosiga tusha olmaganligini bildirgan. Kim bizni ko'rsatuvimizni ko'rib turgan bo'lsa, aynan Sanjar Shodiyev qo'liga o'g'lim yoki qizim kinoda tushsin deb pul bergan bo'lsa, bemalol izoh yozishingiz mumkin. Biz ko'rsatuvimizni mana shu yerda yakunlaymiz va bugungi mehmonimiz aynan norozichiliklar. Qaroqchi, любой narsani yozgin, chizgin, masalan, yana bir marta aytaman. Ko'rsatuvni taqdirni o'ylab, odamni kimdir tupikka qo'yaman deb unaqa shomka qilmanglar turib. Bu sizlarga o'xshagan emasman turib. Mani o'zi bitta nomerim bor. Otim Sanjar. Hop. Men telefon almashtirib, ana mashinaga o'xsa 32 ta telefon tutmayman. Bitta telefon tutaman. Instagram profilimda ham shu. Gapinglar bo'lsa, любой payt chiqiray turib, gapirish kerak-da. Gaping bo'lsa, keltirib ber, gapir. Bo'lmasa, yig'ishtir. O'tiring. Bu ko'rsatuv, o'tirmayman ko'rsatuvinga. Lekin aytib qo'y, yana bir marta aytib qo'yaman. Abodo, mashinadan biror narsa gaplarim chiqib ketib, nito mashinasi ketsa, men san bilan sudda gaplashaman lekin. Azizlar, agarda Sanjar Shodiyev sizdan pul olgan bo'lsa, bemalol izoh qoldirib, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Javob berasan, har bitta gapingga keltirib berasan. Любой joyda gaplashasan. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Sog' bo'lasan, bemalol.